Onasını himoya qilolmagan Sanjar, seni qanday himoya qiladi? Hayolingdan u qaroqchini chiqarib tashla. Davlatning asosi Allohning da'vosi ustiga quriladi. Davlatni qamal qilish esa Allohning da'vosini qamal qilishdir. Buning jazosi esa o'limdir. Kofirlar to'y kunimizni qonga beladilar. Ammo bizning eng buyuk to'yimiz. Intiqom oladigan kunimiz bo'ladi. Intiqom! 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 Balki ko'r bo'lsang endi ochko'z bo'lishni to'xtatarsan. Nima deysan? Saljuqiylarning qilichidan qo'rqqan ota kim biladi? Senga qanday qilichda alamar bergan? Yuragingdagi dardni tindirib va olajak intiqomda senga quvvat berish uchun Allohga duo qilaman.